Dünyada soca hatıdan en bedavlat tiller Arap ve İngiliz tilleridir. İngiliz tilide 2,5 milyondan ortak söz var. Arap tilide ise 3,5 milyondan ortak lügat boyligi bor ekan. Kelinglar bugün biz Arap tili haqida gaplashamiz. Arap tili Birleşken Milletler Teşkilatı qoshidagi dünyanın 6 yetakchi tillardan biri hisoblanadi. Arap tili Somiy tillar oilasiga mansubdir. U o'z genealogik taraqqiyotida 3 bosqichni bosib o'tdi. Qadimgi adabiy arab tili, klassik adabiy arab tili va zamonaviy adabiy arab tili. Qadimgi adabiy arab tiliga Arabiston yarim oroli va Suriyaning janubida qadimiy obidalar va qoyalarda topilgan yozuvlar misol bo'ladi. Ularning eng qadimgilari eramizning 4-chi va 6-chi asrlarga oiddir. Klassik adabiy arab tili esa eramizning 6-chi va 7-chi asrlarida asarlar bitilgan. Zamonaviy adabiy arab tili 21-chi asrdan boshlab yangicha ruhda shakllana boshladi. Adabiy til bilan bir qatorda har bir arab davlati qishloq, shahar va viloyatlarning o'z shivalari bor. Ular bir-biridan sezilarli darajada farq qiladi. Buning bir necha sabablari bor. Birinchisi, hozirgi arab dunyosining aksar qismi kelib chiqish arab bo'lmagan xalqlardir. Ikkinchisi, adabiy arab tiliga Quraysh qabilasi shivasi nozil bo'lgan Qur'oni Karim til asos bo'lgan. Uchinchisi, arab dunyosining aksar qismi g'arb istilochilarining hukmronligi ostida ko'p yillab qolib ketgani hududiy lahjalarning jiddiy farqlanishiga olib kelgan. Qur'oni Karim musulmonlarning eng muqaddas kitobi, Alloh taoloning bandalarga bergan ne'matlaridan biridir. Qur'oni Karim arab tilida nozil qilingan. U arab tili ilmlari, nahv, sarf, balog'at, islom ilmlari tafsir, hadis va boshqa ilmlar tashkil topishiga sababchi bo'ldi. Arab tili Qur'on tilidir. Uning har bir harflari shifodir. Arab tili husnihat turlarining nafisligi bilan boshqa tillardan ajralib turadi. Arab tilida nasb, kufi, forsi, devoni va sulus kabi xat turlari mavjud. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, arab tili Qur'on tilidir. Qur'onning har bir harfini o'qisangiz 10 ta savob. Undan ko'proq o'qisangiz yana sizga savob. Qur'oni Karimni o'qishimiz uchun avvalambor arab tilini o'rganishimiz kerak. Uni tarjima qilishimiz uchun arab tilini mukammal o'rganishimiz kerak bo'ladi. Kelinglar bugundan boshlab arab tilini o'rganishni boshlaylik va uni boshqalarga ham o'rgataylik. Qola Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'on va 'allamahu." Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rganganlaringiz va uni o'rgatganlaringizdir."